Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana hozir Qo'qondagi Saxiy do'konimizga yangi turdagi mini traktorlarimizdan keldi. Zubr 11-25 304 mini traktorlarimiz 404 hamda 304 yangi vipiska variantlaridan keldi. Hozir qisqacha video obzorini qilib, narxlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Xo'p, Zubr 11-25 modelimiz komplektda frezasi 120lik frezasi bor, 2 korpusli plyugi bor, Zubr brendiga tegishli. Remelli 1 poршень motor bo'ladi. Salarka rasxodi soatiga 1 litr 500 gram bo'ladi. Buni narxi 40 million so'm. Garantiyalari 6 oyga beriladi. Bemalol kelib tekshirib olib ketishlaring mumkin. Xo'p, keyingi modelimiz 304 mini traktor bo'ladi. 304 imiz 3 poршеньli, salarkali bo'ladi. Salarka rasxodi soatiga 2,5 litr, nagrusiya chiqanda 3 litrga chiqishi mumkin mana motor holati. 3 poршеньli radiatorli bo'ladi. Bemalol o'zini o'zi sovutadi. Akkumulyatorlari katta akkumulyatorlarda qo'yilgan. Mana oldi qismiga qo'yilgan bo'ladi. Dugani orqasiga, oldiga chiqib toshlarigacha ilib qo'yilgan holatda traktorimiz 304. Osti ko'rsatlarni o'tib ko'rsatamiz. Ancha qulay holatda bo'ladi. Rollari gidravlika rol, skorslari 8 talik skors, panejni pavajni hodlarigacha bor. Danni bilijni faralari, signallar, legrovka bo'ladi. Orqa qishloq xo'jalik inshoolari ko'tarib turadi. Persep ko'tarib turadigan nasoslarigacha qo'yilgan holatda bo'ladi. Do'konga kelsalaring, bemalol aylanib ko'rishlaring mumkin. Balonlari Cherokee balonlardan qo'yilgan. Bo'ladi. Oldi balonni razmerini o'zi 600 ga 16 lik balondan qo'yilgan. Orqa balonni razmerini hozir ko'rib beramiz. 9,5 ga 20 tonlik balondan orqa balon razmeri qo'yilgan bo'ladi. Buni narxi 95 million so'm. 304 mana shu qizil modeli. Buni karobkasi 28 talik katta karobka bo'ladi. Skorochaklari ham yon tomonda joylashgan bo'ladi mana shoburda. Yon tomonda, o'ng oyog'ini yonida joylashgan bo'ladi. Endi xuddi shu brendda yashil variantidan ham bor. Bu arzonroq varianti. Motori ham buniki 18 kilovatli. 304 oldida tosh ilinmagan varianti. Balon razmerlari bir xil. Ramalari ham hamma yo'g'i bir xil. Prosta buni karobkasi 24 talik kichkinaroq karobka qo'yilgan bo'ladi. Skors mana o'rtada joylashgan. Buniki 8 ta skors buniki ham. Endi bu skorsni ko'rsalaring mana. Buniki o'rtada emas, narigi chekkada joylashgan 28 talik karobka bo'ladi. Bunda ham orqalarida qishloq xo'jaliklari bor, ko'tarib tushiruvchi, nasos damlovchi nasoslarigacha bor. Komplektda so'mgachada chamadon kulchalarigacha qo'shib beriladi. Bularni narxi 90 million so'm. Chama bor, kelishtirib beriladi. Endi 304, 404 mini traktorlarimiz komplektida hech nimasi bo'lmaydi. Alohida sotib olishlaring uchun boshqa agregatlari ham bor. Agar kim alohida freza yoki plyuk sotib olmoqchi bo'lsa, narxi kelishilgan holda bo'laveradi. Bular narxi 90 million so'm. Endi motori kichkinaroq 16 kilovatligi bor. Karobka bunda ham 28 talik karobka, 304 mana hatto 304 model. Balon razmerlari bir xil bu 304larimiz bilan. Firma boshqa, bu hatto 304 firma. Motor 16 kilovat. Ular Yuto 304 bo'ladi. Endi etiketkalar yopishtiriladi. Yuto 304 brendi asosida chiqarilgan. Bu ham 28 talik karobka, skorochaklari yon tomonda joylashgan. Mana markasi 304 2024-yilda chiqqan 03 oyida. Orqalarini hozir to'liq ko'rsatib o'tib ketamiz. Tepasida naveslari bor, qo'yilgan holatda. Orqalarni ko'rishlaringiz mumkin. Sidenlar legrovka bo'ladi. Hamma o'zini vazniga yo hajmiga moslab olaveradi. Ko'tarib tushirilgan nasoslari bu persepti yukini 3 tonnagacha bo'lgan yukini bemalol ko'tarib tushiraveradi. Qishloq xo'jaliklari mana ko'rishlaringiz mumkin bor. Bu plyuk, freza ulaganda ko'tarib tushirilgan ikkinchisi bo'ladi. Orqa chiroqlarigacha qo'yib qo'yilgan holatda. Kimga kerak bo'lsa bemalol do'konga kelaverasizlar. To'liq tushuntirib, narxlari bilan tanishtirib o'tib ketiladi. Bunda ham mana rol gidravlika holatda bo'ladi. Minish mashinani o'zi seplenat tormoz gaz holatda bo'ladi. Gidrobachoklarigacha bor. Tayyorlab yog'larigacha quyib qo'yilgan variantda kelib turib, narxi kelishilsa bemalol olib ketaverasizlar. Endi 404 modeli
to'r porshin bo'ladi bu. 404. Orqalari 304 lagi bilan deyarli bir xil, prosta buni karobkasi kattaroq bo'ladi. Balon razmerlari ham, motori ham shunga qarab ancha kattalashadi. Orqa balonning razmeri 11-12 ga 24lik balondan qo'yilgan. Narigilari 900 ga 24lik balondan qo'yilgan holatda edi. Motor 4 porshin. 40 ovat kuchi, HT 404 firmaniki bo'ladi. Oldida toshlargacha ilib qo'yilgan holatda ishga tushishga tayyor. Kimga kerak bo'lsa bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Manzilimiz Qo'qon shahridagi Saxiy do'koni. Telefon raqamlarimiz ekranning ostki qismida bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib xarid qilishlaringiz mumkin. Boshqa turdagi motobloglarimizdan ham bor. Tashqarida mana barcha turdagi motobloglarimiz, mini traktorlarimiz, qishloq xo'jalik texnikalarimiz hammasidan bor. Bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar. Optim narxlarda qilib kelishtirib beramiz. Obunachilar uchun arzon narxlarda kanalga like podpiska tugmasini bosib kelganlar uchun bonuslarimiz bor va skidka narxlarda qilib beramiz. E'tiborlaringizga katta rahmat.